Assalomu alaykum. Men bugun sizlarga bir kursdagi tayyor elementlar, masalan, oralig' va yakuniy nazorat savollari yoki ma'ruza, amaliyot, laboratoriya mashg'ulotlari uchun tayyorlangan PDF, Word yoki elektron ma'ruza shaklidagi elementlarni boshqa bir xuddi shunga o'xshash kursga ko'chirishni ko'rsatmoqchiman. Sababi ko'p hollarda bitta fan o'qituvchisi aynan bitta fan bo'yicha bir nechta yo'nalishlarga masofaviy ta'limni tashkillashiga to'g'ri kelyapti. Yaxshi tomoni shu har bitta yo'nalishdagi fan uchun ajratilgan soatlar, testlar to'plami, savollar to'plami va hokazo shu yordamchi materiallar bir xil bo'lganligi uchun demak 5 ta 6 ta yo'nalishga alohida alohida tayyorlashni hojati yo'q. Yomon tomoni bitta fan uchun 6 marta bir xil narsani qayta qayta bajarish, qayta qayta to'ldirishga to'g'ri keladi. Mana shu narsani ishni osonlashtirish maqsadida hozir men sizga oraliq hamda yakuniy nazoratlarini bir kursdan ikkinchi kursga ko'chirish misolida osonroq bir usulni ko'rsatmoqchiman. Masalan, qizil fonga ega bo'lgan mana bu kursda yakuniy nazorat hamda oraliq nazorat savollari ma'lumotlar ombori tashkillangan hamda ana shu tashkillangan ma'lumotlar ombori asosida element shakllantirib qo'yilgan. Ana endi men xuddi mana shu oraliq hamda yakun nazorat savollarini boshqa bir kursga ko'chirib o'tkazmoqchiman nusxasini. Masalan, oxirgi kursimizda oraliq hamda yakuniy nazorat elementi hali tashkillanmagan. Mana bunda yo'q. Demak, hozir bizga birinchi kerak bo'ladigan narsa shu element tashkillangan kursning qisqacha shu unikal nomini bilib olishim kerak. Buning uchun tayyor kursni nomi to'g'risidagi sozlamalar tugmasidan redaktsiya nastroyki tugmasini silkasini bosgan holda uni qisqa nomini bilib olishim kerak. Oxiri 3 11 32 bilan tugayapti. Demak, mana shu kursdan bu kursga ko'chiraman endi. Buning uchun ko'chirmoqchi bo'lgan o'sha ishlov bermoqchi bo'lgan kursimizdagi sozlamalar tugmasini ochamanda import silkasi orqali shu manbani tanlash oynasiga o'tamiz. Oxirgi raqamlari 3, 11, 32 edi. Demak, mana shu kursdan biz ko'chirib olishimiz kerak. Продолжить. Bu yerda bizga tanlash uchun bir nechta elementlar taklif qilinadi. Bizga kerak bo'lgani faqatgina ikkitasi xolos. Включать банк вопросов hamda включать элементы и ресурсы. Element va resurslar deganda hali aytganimday ma'ruza, amaliyot, laboratoriya mashg'ulotlari uchun materiallar, o'sha oraliq va yakuniy nazorat test savollari va hokazolar kiradi. Bu tayyor ishlab turgan elementlar. Include files'da esa o'sha biz papka sifatida tashlab olgan kitoblarimiz yoki qo'shimcha material fayllarimiz, majmualarimizni mana shu include files yordamida ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi, lekin bizga hozir bu kerak bo'lmaganligi uchun mana shu ikkovini qoldirdim xolos. E'tibor berasiz, agar test shaklidagi element bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha onlayn tarzda baho qo'yadigan test shaklidagi element kerak bo'lsa, ana shu elementimiz o'zini savollarini
olishi uchun unga bog'langan savollar to'plamini ham ko'chirib olishimiz kerak bo'ladi. Aks holda bu bo'sh bo'lib qolish ehtimoli bor. Shuning uchun ham elementni ham o'sha element uchun kerak bo'lgan savollar bankini ham demak ko'chirishga belgilab olyapman va dalil tugmasini bosaman. Mana endi qaysi elementni ko'chirishimiz kerakligi haqidagi so'rov oynasi ko'rindi. Bizga birinchi blokdagi, ya'ni literatura yoki o'sha ishchi dastur, namunaviy dasturlar berilgan blok kerak emas. Undan tashqari tema 1, tema 2 va tema 3lar ham kerak emas. Bizga faqatgina oxiridagi oraliq va yana ko'lini nazorat kerak xolos. Shuning uchun barchasini o'chiraman tepadagilarni va birinchi, ikkinchi, uchinchi joriy nazorat hamda itogu kontrolni oxiridagi bu yerda bizda hozir ko'ramiz. Mana bu demak talabalarga ko'rinmaydigan holatdagi bu shablon sifatida tayyorlash boshlangan variant bu kerak emas bizga. Tayyori demak oddiy test shaklidagi ikkita element ekan mana. Mana shu ikkovini tanlangandan keyin dalil tugmasini yana bosamiz. Qaysi elementlar tanlanganligi haqida ma'lumot berilgan oyna hosil bo'ldi. Oxiriga o'tib importni amalga oshiramiz. Demak, import jarayoni amalga oshirilyapti. Ko'chirish amalga oshirib bo'lindi. Fan o'ziga kirib ko'raman endi kursga. Natsionalniy ideya va oxiriga o'tganimizda oraliq hamda yakuniy nazorat oldingi kurslardagi bilan bir xil bo'lgan holatda ko'chirilganligini ko'rishimiz mumkin. Hattoki o'sha nastroyka, ya'ni sozlamalari ham oldingilari bilan bir xil birga bir ko'chirilgan bo'ladi. Bundan tashqari o'sha ma'lumotlar ombori ham, ya'ni savollar to'plami ham bank vaprosov avvalgi kursdan bu kursga ko'chirib o'tkazilgan. Mana PK hamda PK1 deb ikkita oraliq yakuniy uchun kategoriya hosil qilgandim. Avvalgi kurslarda ana shu kurslar savollargacha o'tgan tayyor holda. Xuddi shu kabi aytaylik, bitta fanni boshidan oxirigacha to'liq holatda, bitta yo'nalish uchun fanni to'liq holatda shakllantirib olgandan keyin undagi barcha ma'lumotlarni ikkinchi bir yo'nalish uchun shunchaki import qilish orqali ko'chirib olishimiz hamda ishni bir necha barobar osonlashtirishimiz mumkin bo'ladi. Shu bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim hozircha yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.